Kim u? Akam. Nima ish qiladi? Hozir qamoqdan chiqdilar. O'rtoqlar eslaysizlar bu jumlani menimcha va oradan necha yil o'tdi? Bir 15 yil o'tib qoldi. Oradan salkam 20 yil o'tdi. Salkam 20 yil. 2007 bo'lsa. Lekin siz o'zgarmaydigan aktrisalarimizdan. Siz ko'z tegmasiz. Juda ham xursand qildingiz. Ajoyib. O'shanda kinoga taklif qilinishingiz qanday bo'lgan? O'shanda aynan shu obrazga. Ilgari kinolarga taklif qilish juda ham qiyin edi, kastinglar bo'lar edi, lekin o'zimga umuman uverin emas edim. O'sha semizman deb qochib yurardim, lekin o'sha domboligim, o'sha beg'uborlik bilan yetib ketganman kastingda. Va rostdan ham Panoh shu paytgacha filmografiyangizda eng zo'rlardan bittasi bo'lib turibdi. Har kun novellaga deyarli chiqaman, lekin nimaga ko'rinmay qoldingiz, Panohdan keyin yo'q bo'lib ketdingiz deb aytishadi. Ana, ko'rdinglarmi? Xo'p, qaysi sahna ko'proq qiyinchilik tug'dirgan? Eng qiyin sahnalardan bittasi bu Farruh Soipovni belini massaj qiladigan sahnam bor. Bu chunki o'zim og'ir bo'lganman, o'zimga noqulay bo'lgan. O'shandan keyin Farruh aka почти 2-3 hafta kelmaganlar, chunki bellari og'rib qolgan. Chunki men ko'p anaqa qilganman-da, massaj qilib. Ana hamma yog'ingiz galereya bo'lib ketibdi degan joy bor-ku. Ajoyib. Va ovoz o'zingizniki? Ovoz yo'q, ovoz berishgan. Kim ovoz bergan? Bilmayman shuni. Bilmaysiz? Yo'q. Voy, buni ham qidirib topishimiz kerak ekan. Ana shunaqa gaplar, qadrli do'stlar, oradan salkam 20 yil o'tib, Panohdagi bosh qahramonning singlisi bilan uchrashdik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Katta rahmat. Originali. Saroy javohiridan bo'lsin, saroy javohiridan bo'lsin deb tinimsiz kommentariy yozganlar. Ekranga yaqinroq keling. Originalni ko'rsataman. O'zingiz intilgan, orzu qilgan odam bo'lishingiz shart. Oddiy qiz bo'la turib, o'qiyman deb kurashganlaringiz yodingizdami? Chekkan azob va uqubatlaringiz esingizdami? Siz tarixda iz qoldirdingiz. Men sizga ishonaman, tangim. Rahmat ustoz. Men uchun bugun ko'p talaba qizlarga shunaqa motivatsion so'zlar kerak. Talaba tanishlarga yuborib qo'yinglar. Bo'ldi, ekranga yaqinroq kelinglar. Jumong boshlandi. Originalni ko'rsataman. Jumong. Rollarda Ilgukson, Hejin Han, Sensu Kim, Rwangru Chung, Yunsu O, Junho Hu, Byungki Kim, Jayon Lee, Miri Kyung Hikyun Jin va boshqalar. Aynan mana shu ovozlar bilan o'sha mashhur Jumong seriali boshlanardi. Esinglardami? Serqir ijodkor Qahramon Haydarov xuddi shu serialda yana bitta bosh qahramonlardan biriga ovoz berganlar. Bu kim? To'g'ri topganlarga qoyil. Siz ko'p so'ragan obraz. So'yla qora dengiz, Osiyo va nihoyat. Originalni ko'rsataman. Ayol degani tilla sog'a salomga o'ch bo'ladi. Unga ko'ngli tusaganini olib berish kerak. Xonima, to'g'ri-da, jonzotini pulini mazza qilib sarflashga haqqi bor-ku axir. Hozir telefonim jiringladi. Labay, Mustafoyim, labay, Mustafoyim. Rahmat, o'rtoqlar. Osiyoni qaysi mashhur so'zlarini bilasiz? Kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Bu reklamani menimcha hammamiz ko'rganmiz va 3 ta obrazga ham Sanobar Sodiqova ovoz berganlar. Originalni ko'rsataman. Salom, men Rolfiman. Men esa Rolliman. Men esa Glazurkaman. Birgalikda biz Rolfi oilasimiz. Shunaqa Sanobar. Voy, o'xshadimi bilmadim. Sog' bo'ling. Siz ham Juda sog' ko'plab bo'ling. reklamalarda Sanobarxon Sodiqovaning ovozlarini eshitamiz. Rahmat sizga. Shahzodam, men sizga xizmat qilmoqchi bo'laman-u, xizmat qila olmayapman. Yonimga kel. Yoningga borsam, momiqqina tumshug'inglar yeyishi mumkin. Voy. Sizga oson tutmoqchi emasman-u, lekin nima desam ekan? Bir ifloslik qilgan odam bu ishni ikkinchi marta ham qiladi. Oldin ichki siyosiy ishlarning yordamchisining yordamchisi va uning yordamchisi bo'lib ish boshlagan. Shunda bir haqiqatni anglab yetgan. Hech bir ish qilmasa, uni ayblay olishmaydi. Shu kundan boshlab hech bir ish qilmay lavozimi oshdi. Shu zaylda hech bir ish qilmadi. Yana lavozimi oshdi. Shu bo'yi hech bir ish qilmay lavozimi oshaverdi. Va nihoyat shu kungacha hech bir ish qilmay eng yuqori lavozimga ega bo'ldi. Hanuzgacha hech bir ish qilganicha yo'q. Kimdan? Otasidan? Otasini taniysanmi? Uni onasi bilish kerak-ku.
Onasi kim? Uni o'zidan so'raymiz. O'zi kim? O'shalar bilsa kerak. O'shalar kim? Ota-onasi-da. Buni kimligini bilmay turib, ota-onasini bilib bo'larkanmi, ahmoq? Bollivudning eng mashhur filmlaridan biri Vir va Zara, advokat qiz Samiya originalni ko'rsataman. Bular qaysi zamonning odamlari o'zi? Biri Vir, Zara sha'nini asrash uchun 22 yillik umrini xazon qilsa, ikkinchisi Zara bo'lsa, Virni orzulari ushalishi uchun 22 yillik umrini begona odamlarga baxshida qilgan. Ular farishta qiyofasidagi insonmi yo inson qiyofasidagi farishta? Rahmat ustoz. O'rtoqlar Zuhra Ashurova juda ham ko'plab filmlarga, multfilmlarga ovoz berganlar. Agar yo'q demasangiz, shularni birma-bir xalqimizga ko'rsatamiz. Xudo xolisa. Rahmat. Sen hali hosil emas. Hosilboyvachcha bo'lib ketasan. Shaytanatda Hosilboyvachchaning bolaligini kim o'ynagan degan savolni ko'p berdingiz. Originalni ko'rsataman. Tadam! Mana Hosilboyvachchaning bolaligini o'ynagan inson. Assalomu alaykum. Ana endi o'shanda necha yoshda edingiz? O'shanda 13 yoshda edim, yanglishmasam. Kinoga taklif qilinishingiz qanday bo'lgan? Yodgor Sa'diyev ko'rib qolganlar, endi to'g'risini aytsam, rahmatli do'damlar bilan To'lqin aka Mirkomilov bilan yaqin bo'lishgan. Tipajim to'g'ri kelib qolgani uchun. Yana tomoshabinlarga bitta kichkina sirni ochamiz ruxsatingiz bilan. Tohir Malikning qarindoshisiz. Ha? Nevara jiyanisiz. Bitta savol bering. O'shanda sigaretni birinchi marta chekishingizmi? Menga qara. Sigaret tashib kuning o'tib ketaveradimi? Bu yoqqa yur, gap bor. Bitta ish qilamiz. Menimcha birinchi marta, lekin BTni birinchi marta chakishim. Endi shunaqa. Miraziz Mirkomilov, aziz do'stlar, aka katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. If qalasining mahbusi filmida Yodgor Sa'diyev bosh qahramonlardan biriga ovoz bergan va bu filmda o'zbek aktrisasi rol ijro etgan. Demak, boshladik. Edmond Dantes yoki Graf Monte Cristo. Siz yo keksayib qolgan Edmond Dantesni yo uning navqiron nusxasini tanlamog'ingiz kerak. Bu Hoji Akbar Nurmatovning ovozi. Mercedes. Mercedes o'lmagan. Sizni shuncha yillar mobaynida unutmagan. Sizni tanigan yagona odam tirik. Bu jozibali ovoz Rimma Ahmedovaga tegishli. Fernand. Hayotimizni zaharlayotgan o'sha mal uni duelga chaqirardim, lekin bilmayman. U iblisning kimligini. Ha, Fernandni To'lqin Tojiyev o'zbekcha gapirtirgan. Abbad Fariya. Sizni yurtingiz Fransiya ham Parvardigorni boshiga bitgan balo. Bu Yoqub Ahmedovning ovozi. Va nihoyat, Danglar. Agar million kerak bo'lsa sizga, million so'rang. Aynan mana shu ovoz Yodgor Sa'diyevga tegishli. Endi bu filmda rol o'ynagan aktrisamiz haqida. Nodira Mirzayeva. Sen Fernand Mandegasan, fransuz ofitseri. Meni otamni qo'shiniga bosh bo'lgansan, keyin unga xiyonat qilgansan. O'zbekistonlik ijodkor o'shanda 17 yoki 18 yoshda bo'lgan va unga Gulchehra Jamilova ovoz bergan. If qalasining mahbusi filmida O'zbekistonning go'zal shaharlaridan biri ko'rsatilgan. Xo'sh, bu qaysi shahar? Xadichaxon, keling hozir tomoshabinlarga siz o'ynagan eng top kinolarni eslatamiz. Maylimi? Qani, ketdik. Uyga Lola ayol keldi. Izzatov esa uni haydab yubordi. Unaqa dema qizim. Ularni oyidik. Yo'q dadajon, u meni oyim emas, u yomon odam. Yo'q qizim. Hech kim senga o'z oyingdek bo'la olmaydi. Tog'ajon, qizilidan qochib yursiz, menga o'xshagan qizni sizga kim tug'ib beradi? Senga o'xshagan qizni menga Xudo beradi. Gap istoriyu. Bir sirni sizga aytaymi? Bir qizga uylanib, uni sochini silaysiz. U sizga kichkina chaqaloq olib beradi. Bildingizmi? Gapimni tushunyapsizmi? Xotin kerak, xotin. Tushundim. Bizga xotin emas, to't kerak, to'tka. Nima qilamiz? Choy ichaveramizmi? Biz choy ichmaymiz. Bizning uyda hamma dasturxonga o'tirmaguncha hech kim nonushtani boshlamaydi. Agar qorningiz ochib ketgan bo'lsa, bemalol boshlavering. Biz dadamizni kutamiz.
Xadichaxon, o'zi aslida xonandasiz. To'g'ri. Nimaga keyin kinematografiyadan uzoqlashib ketdingiz? Keyinchalik rolda ham sal o'zgardi. Уже kinodagi mani statusim boshqacha bo'lishi kerak edi. Kimdir qizi, kimdir jiyani bo'lgan bo'lsam boshida, keyinchalik kimdir ayoli, kimdir shunaqa bo'lishi kerak edi. Menga unchalik yoqmadi. U ota-onam ham qarshi bo'lishardi baribir. O'shaning uchun keyin boshqa yo'nalishdan ketishga qaror qildim. Ajoyib. Biz sizga omad tilaymiz. Rahmat. Qaysi yo'nalish bo'lsa ham va har doim sog' bo'ling. Rahmat. Xadichaxon,